Go'zalim, qalaysan? Keldingizmi? Keldim. Nima bo'ldi? Ketaylik. Tinchlikmi? Mazam bo'lmayapti. Nega mazang bo'lmaydi? Bilmasam. Kelin, qayoqqa ketasiz? Endi keldinglar-u. Ovqat yeymiz, hali tarvuz so'yamiz. Rahmat, tog'a. Keyin yana kelamiz. Bo'pti, kelin. Kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Yana kelinglar, Mayli, a? xayr. Nega birdan mazang qochib qoldi? Bilmasam. Men qara, qanaqa odamsan? Ovqat-povqat bermadingmi? Yo'q, choy ichdik. A nima uni mazasi bo'lmayapti? Men qayerdan bilaman? Tog'ni havosini ko'tarolmagandek. U bu narsa degansan sen, u bu narsa demadingmi? Hech narsa deganim yo'q. Sho'tga chiqib o'tirib oldi. Shaharinglarni bilasiz, o'zicha nozik bo'ladi. Ko'tarolmadi havolarni. Yuring ichkariga desam, mensimadi bizni. Bo'pti, ko'p gapirma. Rosa o'zini olarkan, a? Ko'p gapirma dedim. Nima bor? Qorni ochqadi, bu narsa tayyorla. Mencha qorningiz ochiqaveradi. Ayiqmisiz? Faqat ovqat yeysiz. Homilador manmanmi, sizmisiz? A harakat bo'lgandan keyin qorni och qoladi-da. Bo'pti. Hop. Suvimni o'chiring. Onang.